Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2000-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Qancha varianti ham bormi? Variantni boshidan qanchasini bersak? 20-25 millionni bersa, qolgani varianti ham kelsa. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2001-yilda ishlab chiqarilgan. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Varianti ham kelsa bo'ladi avtomashinani. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2007-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2004-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Mana Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 1998-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2001-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi, son stran bo'lar motorda, propan gaz balloni ustunroq qilingan. Akkumulyatorlar yangi turibdi, mushoqlari. Motorlarda, xodimlarda kamchilik yo'qmi? Yo'q, bir kalta. Aha, bir kalta, ammo kamchilik yo'q avtomashinada. Ballonlari keladigan bo'lsak, o'rtacha holatda turibdi. Nechilik ballon bu? 10 turligimi? Qo'sh turasmi aka san? Telefon chiqib qolib turibdi. Hop, audio sistemasi mana display ekan. Hop, barlarimiz bor. Probeg qancha bo'lgan? 223 000 km masofani bosib o'tgan. Salonni qo'shib o'zgartirish yo'q. Qo'sh turasmi? Telefonni orqasini biroz ochasizmi aka? Bosar. Bu yo'lni aytdim. Keyin boshqa bir turdagi ko'rinish avtomashinani propan gaz ballonlar o'rnatilgan. Shumka ham qilingan. Shumka qilingan. Aha, 5 shumka ham chiqilgan ekan avtomashina zapas ballonlar joyida turibdi. Kraskasi qanday dedingiz? Kraska bor ver bu yerda. Aha, kraskasi bu joyda bor. Qancha foiz endi? Bir 10% 20% 10% 10% da kraskasi bor ekan avtomashinada. Narx qancha bo'ladi? 35 aytaman. Aytilishi 35 million narx qo'yishadi avtomashinaga. Variantiga ham har tusa bo'lamagan. Yo'q, naqd. Naqd bo'lsa kelishsa bo'ladi avtomashinani. Hop, qayerdiki o'zi? Qumqo'rg'on tumanining avtomashinasi. Dedingiz qancha ekan? Qancha narsa telefon qilsin siz bilan bog'lansin. Telefon qilsin gaplashaveramiz. Aha, kelsa bo'ladi avtomashina. Nomeringizni aytib qo'ying. 90 90 to'liq bilan. 249 96 89. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi, Donus 1.5 motorda, yukish konteyner varianti. Rullar gidravlika. Hop, mana choklar hammasi hozir turibdi. Avtomat korobka varianti ekan avtomashina. Hozir ko'rsatib o'tamiz ularni ham. Hop, balonlarimiz. Hop, yumshoq balonlar taqilgan. Yaxshi holatda turibdi. Chiqol bor avtomashinada, qolik bor. Probeg bir ko'rikdan oshgan deysizlar? Pioner magnitofon. Pioner magnitofon. Aha, kanat kolonka, avtomat korobka mana ko'rinib turibdi. Hop, mejkar pultlar yo'q ekan. Pultlari ham bor. Bormi? Ha, mejkarlari ham bor avtomashinada. Orqasini ochib qo'ying aka. Orqasini ochib qo'ying. Ochiq orqasi. Orqa eshik avtomashinalari, orqada ham mana qoliklarimiz bor, yonib chiqilgan ekan avtomashina. Orqasini ochib ko'rsak, gaz balloni yo'qmi deyman? Yo, bor ekan mana. Tabletka propan bor. Shoq qismlari ko'rinishi. Mana taraflardan ko'rinishi mana. Kamerdan qolgan ma'lumotlarni olamiz. Kelib turibdi-yu. Narxini qancha deyapsiz aka? Narxi 55 aytilishi. Aytilishi 55 million narx qo'yishadi. Kraskasi tozami-da? Kraska yo'q, bir qarich ham kraskasi. Bir qarich ham kraskasi yo'q. Radnoy turibdi. Aha, radnoy holatda turibdi. Variantiga ham har tusa bo'lamiz aka. Kelishamiz. Aha, variantiga ham kelishsa bo'ladi avtomashinani. Boshdan qanchasini bersa? Kamida 40 million bermasa. Aha, kamida 40 million bermasa. 90 kodlar raqamlari. 747 747. 24 30. 24 3. 747 18 78.
90'lık. 747. 1877. 1878 rakamlar. Den oldu kim aka? Yok, Qiziriq. Qiziriq tumanı avtomashina. Aha, bir qo'l avtomashina. Mana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2007 yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi, Donus 5 ekan bu. Bu 5 motorda. Choklarimizdan toza turibdi avtomashina. Xo'p, nima o'rnatilgan? Propan o'rnatilgan. Akkumulyatorlar yangi holatda turibdi. Kraskasi qanday edi? Kraskasi radiy. Tarafdan ko'rinishi yumshoq balonlar taqilgan ekan. Avtorskiy qurat ekan, audioga mumkin emas bizda. Poligimiz bor. Chiqolsang bo'ladi. Barlar bor avtomashinada. Audio sistemasini eshitirib ko'rsata olmaymiz. Mijgar bultlarimiz bor. Probeg qancha bo'lgan? 182 000 km masofa bosib o'tgan. Radnoy probegmi? Radnoy probegda turibdi. Shunkasi yo'qmi? Yo'q, shunkasi yo'q. Hop, orqa eshik shukalari mana. Ha, orqada ham poligimiz bor. Orqasini ochasizmi? Yon taraflardan to'liq ko'rinishi. Orqada propan gaz ballonlari o'rnatilgan. Shoklarni ko'rsak. Shoklar, zapas ballonlari ham joyida turibdi. Narx qancha bo'lyapti aka? 55 million narx qo'ysa, variantiga ham bormi aka? Variantiga ham kelsa bilan. Yo'q, faqat naqd bo'lsa kelsa bilan. Ha, endi o'zingiz dedingiz qancha? Qanchalardan oshsa sizga qo'ng'iroq qilishsin aka. 50 dan. Aha, 50 dan yuqori bo'lsa kelishsa bo'ladi avtomashinani. Nomeringizni aytib qo'ying. 91 kola bilan. 514 48 22. Mana yana Nexia so'ragan obunachilarimizga 2004 yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Motorlarimiz mana Sonic Tremblor motorlar. Hop, nima? Bunga gaz o'rnatilgan, metanol ustanovka qilingan. Mana choklari ham toza turibdi. Motor holatlari. Hop, mana keyin ko'rsatamiz. Choklari mana. Qasi. Atrofdan to'liq ko'rinish. Balonlarimiz, qoplari mana sizga turibdi avtomashinada. 10 turli diska balonlar hozir. Salonni ko'rib o'tsak. Eşik yapıştık kadar bana. Ablin hanımlar çıktım paske. Poligon çalımız yok. Probeg 162 bin kilometre basman basıp etken. Her adına bir probege? Adına. Kraska askan değil ki? Kraska aldı kaput sıktı bu. Ha, aldı kaput sıktı da var ya. Arkasını açıp koyuyla gidin. Açın. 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 Eşik yapıştıklar. Bir kol maşin ha? Bir kol maşin avtomaşin ha? Şumkası geçip boreken avtomaşin ha? Orkasını açıyorum. Orkasında metanlar var. Sapası olan yok. Orkaları bana. Narfı ne çöpülü böyle yaptı ki kadar var? Narx qancha? 40 million. Variantiga ham bormi aka? Variantiga. Faqat narxga kelsa bo'ladi. Nomeringizni aytib qo'ying. Telefon nomer. Ana shunday qilib tikadigan 99 kodi bilan. 620 3407. 3403. Mana Nexia bir so'ragan obunachilarimizga 1998 yilda ishlab chiqarilgan Nexia bir avtomashinasi. Yon tarafdan ko'rinish avtomashinamiz. Hop, motorlarimiz sonib turamizlar motorda. Metanlar ustanovka qilingan. Choklarimiz toza turibdi. Kraskasi qanday buni? Kraska yuzga sepilgan. Metal hammasi o'ziniki. Lanjdan o'rta nima? Hammasi o'ziniki, butun turibdi. Balonlar yumshoq balonlar taqilgan. O'rtacha zasiyanada. Salonni ko'ramiz. Salonimiz eshigi yaxshiqalar, prosta varianti. Polik bor, chiqol bor, bunda ham bor yo'q. Audio sistemasi
Ha, oddiy audio sistema qo'yilgan. Xo'p, 365 000 km masofani bosib o'tgan. Salonni qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Orqasini Ortasını açarsın. Şimdi joyda. Hamma tomon o'zini qo'ydi. Ayta. Ham taraflardan mana gaz balonu o'rnatilgan metan. Shumka ham qilinganmi? Qilinganmi? Choklar shunga qilingan. Hozir pas balon joyiga turibdi. Narx qancha bo'lyapti? Narx qancha bo'lyapti? 40 aytilyapti. Aha, aytilishi 40 million narx qo'yishyapti. Variantiga qartisa bo'ladimi? Yo'q, variant narxga. Faqat narxga bo'lsa qartisa bo'ladi avtomashinani. Savdosi bo'ldimi? Qanchagacha bo'ldi? Bermay qo'ygansiz. 36700. Endi o'zingizda qanchalar endi? Ana dediğizga endi. Qancha bo'lsa telefon qilsin. Aha, oldiroq qo'shsa, kelishsa bo'ladi. Nomeringizni berib qo'ying. 99 kodi bilan. 670. Necha? 14 61 raqami.